2018da ishlab chiqarilgan qop qora цвет dagi Captiva sotiladi, do'stlar. Состояние идеальный, tarang turgan mashinalar, do'stlar. Egadan mashinamiz. Mashinani bir chetdan ko'rsatadigan bo'lsam, крыло dan tutib ta orqa крыло gacha шумка urilgan, do'stlar. И потолок larini ham urilgan, hamma yerini тонировка suratlari bor mashina. Ichki состояние ga keladigan bo'lsak, ishlari ham chiroyli, аквапринтlar bo'lgan. Bellar ham qoraytirilgan, ishlari ham mana аккуратный bo'lib turibdi. Чехол lar qo'yilgan tozadan. Bu полик lar qo'yilgan. Qarang, ishlari ham o'ta go'zal holatda, аквапринтlar ham zo'r chiqqan. Qarang. Lyuklarni ochib, lyuklar ham mana тонировка lar urilgan lyuklarni ham. Yurgandan kelsak, mana yurgani 145 ming kilometr yurib turibdi, do'stlar. Mashina o'ta идеальный saqlangan. Ichine qaranglar endi. Ishlari ham ikki holatda, orqalari ham mashina bo'lib turibdi. Mashina шумка si lekin dim zo'r urilgan ekan. Do'stlar, ichine arkasidan keladigan bo'lsak, arkasida metan bor. 30likdan 4 dona metani bor yana. Ustuna vaziya solgan, yana vaziyani ko'p qo'yaverasiz yana, do'stlar. Аккуратный holatda 4dan beri. 20 chiroyli diskalar taqilgan. Bu yoqda ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga. Bu yoqlar ham аккуратный yana. O'ta go'zal holatda. Mashinamiz, do'stlar, 2018 yili 145 ni yurgan. Mana pulini keladigan bo'lsak, do'stlar, pulini 217 million so'm bo'lsa, kelishib beramiz yana ustida ozgina. Mashinani necha 217 million so'm desangizlar, do'stlar, yurib o'tibmiz bozordan ham. Пробег halol, краска si top-toza, 100% mashina javob. Любой yerini tekshirtirib olaverasizlar, do'stlar. Mashina biroz pullar surtilgan, o'zingiz ko'rib turibsiz. Olib turib agar bunda pulni surtaman desangizlar ham qiyin bo'lib qoladi o'zingiz. Шумка sini o'zi kamida bir 700-800 dollar urib beradi. Тонировка ruxsati bor. Yana nima bo'lsa, ichini аквапринт i, потолок lar qaraytirilgan. Ularni taxlash uchun ham pul kerak bo'ladi baribir. Endi sizlar tayyor mashina, do'stlar. Kimga ma'qul kelsa, telefon uraversa, pastda telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Durshuna qaranglar, состояние si o'ta go'zal. Tarang mashina, ходовой lar hamma yeri tarang mashina, в общем. Faqat olib metanni solib haydayverasizlar mashina. Shunday mashina, do'stlar. Kimga ma'qul kelsa, telefon uraverasizlar.